Hoş. Benden mal sonra geldi. Bana bizi de kogelleri. Anguslanın uzu. Kurtur geldi. Şuradan uzu kogel. 10 tane, 15 tane kaldı. İçi ketişi boşlayan payda içini kotırış için hamdaka somon beriladi. Somonni maydalab turib beriladi. Yem bersa ichib ketib qolsa, somon berib olsa hammasi normalni bo'ladi. 10 kunda bir 15 kunda bir ana qilib qo'yish kerak. Yani, ochlik e'lon qildirib qo'yish kerak. Xo'p. Xudo xolasa yana yangi partiyamizga keladi. Masjidlar polni to'ladi, masjidlar hammasi. Xudo xolasa shunga harakat 500 ta chopga olamiz. Hozir o'tib narginani turg'izib sizlarga ko'rsatmoqchi edim kattalarni. Tar. Men tur. Mana bular kecha tortishibdi bularni. Tortishganda 1 tonna 250, 1 tonna 300 chiqdi mana shu kelib. Haddasin. Dumba sotib ketgan, uzi semirib. Xolsaga 1 tonna 700 lira ko'rsatsam. Tayson. Bizani fermada erkak toyimiz. Tayson, kel. Ha. Kel. Bu bo'sh qo'yib turganda bu yoqqa ko'chiruvdim. Kel, Tayson, tur. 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 Tur, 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 tur. Hozir turg'izib olay bir amallab senga qilaman keyin. Mana bu bizani Tysonimiz. Ko'rishingiz mumkin. Bu ham Angus parodi. Uzi kameraga sig'mayapti, bunday qola qoldi mana. Mana bu shoxlari buni o'lik shox. Buni zotini bilsanglar, bizondan chiqqan bu, qimillayapti. Bu shoxiga qarab turib toza emas ekan, demanglar. Qo'li o'rgatsa bo'ladi, yonida turibman bemalol mana. Mana shunaqa qilsanglar, massaj qilsanglar, vaza qiladi bu. Xudo xolasi yangi partiya kelsa sizlarga mana shu gruppaga tashlayman. Bu bir tonna 700. Ko'tarilmadi hali lekin.